Assalomu alaykum. Men Bo'riyeva Nilufar Anvarovna, Registon o'quv markazi Universam filialida ingliz tili fanidan dars beraman. Bugun sizlar bilan blok testimizni tahlillarini ko'rib o'tamiz. Birinchi savolga boshlaydigan bo'lsak, demak bu Mary said I can't translate this article. Ya'ni qo'shtirnoq ichidagi direct, indirect gaplar bo'yicha tushgan. Direct yoki indirect ham deymiz. Umuman qo'shtirnoq ichidagi gapimiz bu yerda ikkinchi gapda ochilishi kerak. Bu yerda aytilyapti, e'tibor bering, Mary said that bilan boshlangan gapimiz, ya'ni o'tgan zamon bilan boshlangan. O'tgan zamon bilan boshlanganda bizda mana bu qo'shtirnoq ichidagi present zamonimiz qoida bo'yicha past zamonga o'zgarishi kerak. Shunda bizda B variant hamda C variant xato bo'ladi, chunki ikkalasida ham can't va can'ni ko'rishimiz mumkin. Bizga qo'pol qilib aytganda could kerak. To'g'riroq aytsak couldn't kerak, chunki mana bu yerda can't borligi uchun. Demak, D variantimiz ham xato, could bo'lib qolganligi uchun to'g'ri javob A bo'ladi. Demak, couldn't translate that. Prosta nima uchun A bo'lganini bilinglar. Demak, cannot, could notga o'zgarib ketdi. Ikkinchi savolimiz, demak, ozgina murakkabroq savol turlaridan bittasi. I think I hear someone nuqta kelyapti-da va qo'yishingiz kerak bu yerga. The door. Do you hear it too? Men o'ylayman, men demak eshitdim bir insonni eshik ochishga harakat qilayotganini. Sen ham eshitdingmi deyapti. Bizda qoida bor. Hear bilan kelganda, mana eshitmoq so'zimiz kelganda, heardan keyin odam kelsa, ya'ni someone kelsa, u ism bo'lishi ham mumkin. Masalan, Munisa deyishim ham mumkin bu yerga yoki Amanda deyishim ham mumkin. Farqi yo'q. Qanaqadir odam kelsa, undan keyin bizda ikkita holat kela oladi. Birinchisi verb one, ya'ni try bilan masalan verb one kelishi mumkin. Ikkinchisi ing holati. Verb ing. Ikkalasini farqi nimada? Demak, verb one kelsa biror narsani to'liq eshitganligi yoki to'liq ko'rganligi haqida xabar beradi. Agar ing bo'lsa, o'sha narsani qisman jarayonda bo'lib turganligini bildiradi. Demak, bu yerda hozir men eshitdim, kimdir eshikni ochishga harakat qilayotgan edi. Demak, bu to'liq eshitmagan. To'satdan o'sha demak nima qilgan? Ochayotganini eshitgan. Va bizda yana bitta qoida bor. Trydan keyin keladigan fe'limiz ham yo to bilan yo ing bilan kelishi kerak. Bu yerda to'g'ri javob, eng to'g'ri javobimiz C variant bo'ladi, chunki hear someone ing, ya'ni harakat qilayotganligini eshitish va trydan keyin keladigan fe'limiz aynan harakat qilmoq ma'nosida to bilan ochilishi kerak. Try to open. Trying to open. Ya'ni to open bo'lgani bu try ga bog'liq narsa, trying bo'lgani esa demak bizda hear ga bog'liq bo'lgan narsa ekan. Keyingi uchinchi savolimizda I have got 2 Russian books at the moment. Ayni damda menda ikkita ruscha kitob bor. E'tibor bering, olmoshlar mavzusidan tushyapti. Nimadir narsa is mine, demak meniki deyapti va yana bittasi deyapti mana demak is my cousins, ya'ni jiyanimniki deyapti. Endi e'tibor bersanglar, bizda kitob aniq edi. Ikkita ruscha kitob. Aniq narsalarga biz odatda demak the other, ya'ni the artiklini ishlatamiz. The artiklini ishlatamiz. Shunda bizda B variant bilan C variant avtomatik chiqib ketadi va bizda ikkita qolyapti. One the other, one the others. D ni xatoligi nimada? The others so'zi bizda ko'plikka keladi. Bizda esa bu yerda is bor. Shuning uchun ham demak D variant xato. Bu yerda are bo'lganda agar biz D variantni olardik. Umuman olganda demak to'g'ri javob bizda A variant. One is mine, bittasi meniki. The other is my cousins. Boshqa bittasi jiyanimniki. 4-chi savolga o'tamiz. Demak, don't go up that ladder. Bu narvondan chiqma, ko'tarilma. It doesn't look va so'z qo'yishimiz kerak. Bizda demak odatda fe'llar kelganda ravish oladigan bo'lsak, adverb oladigan bo'lsak, ly bilan olinardi. Ly qo'shimchasi qo'shilib, ya'ni ko'pchilik safely olib qo'ygan bo'lishi mumkin. Lekin aynan bizda look fe'li sifatlar bilan keladigan fe'l. Yodlab qolishingiz kerak, ko'p imtihonlarda tushgan look fe'li kelganda, ya'ni ko'rinmoq so'zi bo'lib kelganda biz ravish emas, sifat olamiz. Shuning uchun ham bizda to'g'ri javob safe bo'ladi. Nice esa ma'no jihatdan to'g'ri kelmaydi, chunki narvondan chiqma, u yaxshi emas demaysiz, balki u xavfsiz ko'rinmayapti, xavfsiz emas degan mantiqiy javob bilan A variantni olamiz. 5-savolimizda demak what the question bo'limidan tushibdi. Anne isn't very well today. Annani demak bugungi kunda holati yaxshi emas. Ikkinchi odam, e'tibor bering, mana chiziqchalar bilan kelgan. Bu suhbat.
bir odam gapiryapti, tagidan ikkinchi odamni suhbati ketyapti. O, shundaymi deyapti. Endi qarang, shundaymi deganda biz tepadagi birinchi odam nimani gapirsa, ya'ni isn't bilan gapiryapti-ku tepadagi odam. Ikkinchi odam ham xuddi shunday gapirishi kerak. Ya'ni isn't she deb berishingiz kerak. Agar bu tag question bo'lganida edi, ya'ni bir odamning gapi bo'lganida edi, biz buni B variantda, ya'ni is she deb olar edik. Lekin bu suhbat bo'lgani uchun, echo question bo'lgani uchun biz buni demak tepada negativ bo'lsa, pastga ham negativ olamiz, pozitiv bo'lsa, pastdagisi ham pozitiv bo'ladi. Siz buni faqat farqlay olishingiz kerak, suhbatligidan bilasiz. Ya'ni mana shunaqa chiziqchalari yoki A B qilib demak berilgan bo'ladi sizda. Do'stlar, demakki 6-savolga yetib keldik. Bu yerda ifli gaplardan tushibdi testimiz. If Sardor comes home early today, we shall go to see our aunt. Ya'ni agar Sardor bugun ertaroq kelsa, biz xolamizni ko'rgani boramiz. Bu yerda ifning demak strukturasiga oladigan bo'lsak, first conditional tushgan. First conditionalda biz present simple olishimiz kerak ifni ichida va keyingi gapimiz demak future'da bo'lishi kerak. Demak, A xatoligi if bilan will kelmaydi bu holatda, will umuman olinmaydi. C da keyin bo'lib qolgan, D da umuman xato, umuman had bo'lib ketib qolgan. Struktura buzilib ketyapti. Shuning uchun biz first conditional bo'yicha comes va shall go qoliplaridan foydalanamiz. Keyingisi demak predloglardan tushgan, bu juda ham oson test. Mary bilan biz to ishlatamiz. Lola is married to an American. She has 2 daughters. Ya'ni amerikalikka turmushga chiqqan va uning ikkita qizi bor. Married to bilan birga keladi. Buni yodlab qo'yish qiyin emas. 8-savolimizda mana bu testlarimiz ham har yili tushib kelyapti. Bu yerda demak gaplar berilgan bo'ladi va gapimizda aynan qaysidir bir joyda xatolik ketgan bo'ladi va siz o'sha xatoni topib berishingiz kerak. Keling gapni o'qib olamiz. Tashkent is the most friendly city I had ever been. Hali variantga qaramasdan turib, biz xatoni aniqlashimiz kerak. O'zi agar shu taktikadan foydalansangiz, umuman ancha bunaqa testlarda yaxshi ishlaydigan bo'lib ketasiz. Endi men o'ylayapman, masalan, Tashkent is bu yerda to'g'ri turibdi, most friendly degani ham to'g'ri turibdi, chunki orttirma darajada gapirganimizda friendlydan oldin the most so'zi keladi. Endi I had ever been so'zi to'g'ri turibdi, chunki perfect olganda biz been ishlatamiz, lekin bizda xato 3 ta turibdi. 3-raqamda demak had emas, have bo'lishi kerak edi. Ya'ni present perfect zamoni bo'lishi kerak edi. Shuning uchun ham demak 3 bizda xato bo'lgani uchun biz A variantni oldik. 3-raqam demak xato turibdi. Demak xato turgan joyni siz belgilab berasiz. Xo'p, keyingi savolimiz rasmli testimiz. Demak, rasmga qarang va savollarga javob bering deyilgan. Okay, we can see here 2 boys. Ikkita bolani ko'ryapmiz, gaplashib turibdi. Umuman bir-biriga qarab savolini o'qiymiz. We can't find in the picture. Biz rasmdan nimani topa olmaymiz? A variantda smoke bu yerda chekish emas, tutun ma'nosini bildirgan. Bu yerda tutun bor, mana tepaga chiqib ketyapti tutun uydan. Fence degani panjara, mana bu yerda reshotka panjaralarni ko'rishimiz mumkin. School boys degani maktab o'quvchilari sumkasidan bilinib turibdi va bird so'zi bor ekan, D variantda qush. E'tibor bergan bo'lsangiz, rasmda hech qayerda qush yo'q. Shuning uchun demak D variantni biz olamiz. 10-savolga keladigan bo'lsak, demak we can see that boys are coming back from the school. Bolalar demak maktabdan qaytishyapti va ko'p nuqtaga vaqtini qo'yib berishingiz kerak. Sunrise quyosh chiqishi, bu yerda quyosh chiqish emas, quyosh botishini kuzatishimiz mumkin, chunki ular qaytishyapti. In the morning ham to'g'ri kelmaydi, tongda degani. To'g'ri javob sunset bo'ladi. Sunset degani bu demak quyoshning botishi degani. Keyingi savolimiz 11-savolimiz. Demak, I hope deb boshlangan. I hope ... has had a good holiday. See you next time deyapti. Umid qilaman hamma yaxshi ta'til oldi. Kelasi vaqtgacha xayr deyapti-da. Bu yerda olmoshlardan tushgan all so'zi to'g'ri emas. A variant xato, chunki has kelgan bizda. Anyone ham to'g'ri kelmaydi. Anyone bizda negativ gaplarda, savol gaplarda yoki istalgan kishi degan holatda darak gaplarda kelishi mumkin. Lekin bu yerda ma'nosi to'g'ri kelmaydi. Every so'zidan keyin esa qandaydir ot kelishi kerak. Every person, every child. To'g'ri javob esa C variant, everyone, ya'ni har kim degani. I hope everyone has had a good holiday. Har kim yaxshi ta'til oldi. 12-savolimiz. Why haven't you switched off the light? She asked the boy. Bu yana qo'sh tirnoq ichidagi gaplarimiz tushibdi.
nima uchun nima chiroqni o'chirmading deb so'radi qiz boladan. Endi e'tibor bering. Bu yerda to'g'ri javob A bo'lgan. Hozir nimagaligini tushuntiraman. Bu yerda special question kelgan why bilan. Why so'zi bu yerda turibdi va gapimizda asked bor. Asked bo'lgandan keyin haven't so'zimiz o'zgarib ketadi. Haven't demak nimaga o'zgaradi? Hadn'tga o'zgaradi. Endi C variant chiqib ketdi, D variant chiqib ketdi. Chunki haven't bo'lib qolgan, hasn't bo'lib qolgan. Men aytdim, hadn't bo'lish kerak dedim. Endi shu yerda B variant bilan A qolyapti, to'g'rimi? B ni xatoligi hadn't he bo'lib qolgan. To'g'ri, mana bu yerda haven't you bo'lishi mumkin. Qo'sh tirnoq ichida savol gap kelgan. Lekin biz uni ochyapmiz. Ochayotganimizda biz uni darak gap, oddiy gapga aylantiramiz. Shunda he switched off. Ya'ni he hadn't switched off. A variant bo'lar ekan mana. He hadn't deb gapirishimiz kerak. Shunda darak bo'ladi. Oltin qoida aytib ketaman, qo'sh tirnoq ichidagi savol gaplaringiz hech qachon savol holatda pastga tushmaydi. Siz uni darak holatda ochib chiqishingiz kerak. Ya'ni so'roq shaklida emas, ya'ni pozitiv, affirmative holatida ochishingiz kerak. Keyingisi, demak, stop so'zini antonimini toping deyapti. Antonim degani bu qarama-qarshilik. Endi bu yerda cease bu sinonim bo'ladi, to'xtatmoq. Stay degani ham turmoq, to'xtamoq ma'nosiga teng. Pause bo'lsa ham demak pauza qilish, to'xtatish. Continue so'zi bizda qarama-qarshilik, chunki stop to'xtatish, continue davom ettirish degan ma'noni bildiradi. 14-savolimizda demak gapimizga to'g'ri keladigan variantni tanlashimiz kerak. Bu yerda modal fe'llardan tushgan. My eyesight is still quite good. Mani ko'z ko'rish qobiliyatim haligacha yaxshi. Shuning uchun ochki taqishim shart emas. Qarang, qobiliyat hali yaxshi. Ochki taqishim shart emas. Don't have to olamiz. Out bu maslahatga kerak. Umuman to bilan keladi. Out to bo'lish kerak edi. Should ham kerak degani, bu ham maslahat. Couldn't bu qobiliyat o'tgan zamondagi ma'noga to'g'ri kelmaydi. Don't have to esa shart emas degani. 15-savolimiz the house uy turibdi va nimadir qo'yishingiz kerak. Was completed in 1856, was famous for its huge marble staircase. Bu yerda to'g'ri javob which bo'ladi. Chunki jonsiz predmetlarga biz which olishimiz kerak. Which, ya'ni qaysiki deb gapirishimiz kerak. Waya joylarga keladi. What umuman to'g'ri emas. Z ham bu yerga to'g'ri kelmaydi. Virgul bilan ajratilgan bu yerda. Virgul bo'lganda ko'pincha biz which olamiz. Which bo'lmagandagina Z olsangiz to'g'riroq bo'lishi mumkin. Unda ham lekin baribir virgul bilan kelmaydi u holatda. Demak, bu qaysiki deb gapirganimiz uchun the house which was deb gapiramiz, ya'ni qaysiki jonsiz narsalarga shu C variantni olib ketasizlar. 16-savolimiz demak I'd rather my little brother came on time. Bu qaysi formula? Agar sizni testingizda would rather kelsa, ya'ni would rather afzal ko'raman degani va would ratherdan keyin odam keladigan bo'lsa, mana brother kelgan bizda. Qanaqadir odam keladigan bo'lsa, keyingi oladigan fe'list verb 2, ya'ni past simple holatida olinadi. Shunda biz mana bu yerga came so'zini olamiz. Bu hammasi hatto coming, come, to come bular chiqib ketadi. Ya'ni struktura would rather, undan keyin odam va came, past simple. Xo'p, demak keyingisi 17-savolimizda demak fizioterapevtlar nima qilgan? Studying qilishgan ekan. Ko'p vaqtini o'qish bilan o'tkazgan ekan deyapti-da, bu sizga fikr beryapti bitta. Endi shuningdek psychologistlar ham, ya'ni so nimadir psychologist deyapti-da. Bu yerda do'stlar qarang, bu present gap, ya'ni umuman pozitiv gap, affirmative gap, darak gap va darak gapimiz spent, present simple da kelgan, present simple gap. Endi biz mana bu yerga ham present simple olishimiz kerak. Ya'ni so do psychologist. Nima uchun do? Chunki gapim present simple da. Das kelmaydi, das bu yerda ko'plik bo'lgan, psychologists ko'plikda. Shuning uchun das xato. Did bilan will zamon jihatdan to'g'ri kelmaydi. Biz shunda do olar ekanmiz bu yerga. 18-savolimiz, demak, xaritadan savol kelgan. Excuse me, can you tell me where the clinic is? Kechirasiz, menga ayta olasizmi, klinika qayerda? Va tagidan ikkinchi odam tushuntiryapti. Can you see the lake? Mana lake'ni ko'ryapsizmi? Mana bizda lake bor ekan. Ya'ni lake bu nima? Ko'l. Ko'lni ko'ryapsizmi deyapti.
towards the top of the map, ya'ni o'sha top tomonda turibdi, ya'ni xaritamizda. The clinic is just below this. Klinika uni shundoqqina tagida deyapti, qarang. To the right of the street houses, ya'ni o'sha uylarni, mana bu katakchalarimizdagi, demak uylarda, uylarni o'ng tomonida. Demak bizda qaysi variant? D variant to'g'ri kelyapti bu yerda. Ya'ni ko'lning ostida, uylarning o'ng tomonida. Endi shunda biz uni javobini bildik. D variant, mana bizda C javobda D variantimiz bor. Shuni belgilaymiz. Grammatik savollarni sizlar bilan ko'rib chiqdik. Endi esa readingga navbatni beramiz. Demak, tekstimizni ko'ramiz. 19-savolimizda according to the passage, the Taj Mahal mausoleum, demak, Taj Mahal minorasi haqida so'rayapti sizda. Qanaqa deyapti? Demak, A variantda is no longer richly decorated as it once used to be. Oldin bo'lganidek hozirgi kunda dekoratsiyasi unaqa zo'r emas, ya'ni richly decorated emas, ya'ni boy holatda dekoratsiya qilinmayapti, e'tibor qaratilmayapti uncha degani. Yoki B'da is not in need of an extensive restoration. Restoration bu tiklanish, extensive, ya'ni katta tiklanishga hojat yo'q Taj Mahal uchun deyapti. C'da has on several occasions been almost completely destroyed, ya'ni butunlay buzib tashlangan bir necha tadbirlar tufayli. D variantimizda esa was built to be the tomb of the imperial Shah Jahan, ya'ni imperator Shoh Jahonning dafn marosimi qabri uchun qurilgan. To'g'ri javob A bo'lgan. Demak, is no longer richly decorated as it once used to be. Ya'ni oldin u juda ham zo'r bo'lgan. Tekstimizda shunaqa aytilgan, mana boshdan o'qib kelasiz. Shoh Jahon demak xotini uchun Taj Mahalni qurdirgan. Mana survived the rise and fall of many empires. Nechadir asr avlodlar o'sha ko'rgan bu bino. Attracted looters, o'ziga jalb qilgan yillar davomida deyapti. Va mana marble wall, marmardan devordan, demak nima qilgan? Toshlardan qurilgan deyapti. Va davomini o'qisangiz, small threats compared with the modern danger of pollution, ya'ni hozirgi kunda havo iqlimini o'zgarib ketishi sababli unga xavf-xatarlar tug'ilgani haqida gapiradi va mana bu yerda o'sha emission gazlar, tutunlar, har xil narsalar uni demak nima qiladi? Taj Mahalni white marble-ga, ya'ni oq marmarni nima qiladi? Yellowing qilyapti, ya'ni sariqlashtirib, bir rangini xiralashtiryapti deyapti-da. Shuning uchun demak bizda to'g'ri javob A bo'ladi. Is no longer richly decorated as it once used to be. Oldingidek dekoratsiyasi endi zo'r emas degan variantni olamiz. 20-savolda at present the main threat to the survival of Taj Mahal is. Ayni damda Taj Mahalga nima xavf solyapti? Mana threat degani bu xavf-xatar. Biz hozir o'qidik. Lack of interest in the building degani binoga qiziqishni kamligi. Ya'ni qiziqish haqida gap chiqmadi. Small scale robbery degani kichkina o'g'irlik. Demak, C variantdagi ongoing looting degani esa kichkina, demak o'sha talon-tarojlik degan ma'noni bildiradi. Bu haqida umuman gap chiqmadi. Bizda industrial pollution chiqdi. Pollution bu o'sha iqlim, shahardagi iqlimlar, o'sha ifloslanish haqida gap chiqdi. Shuning uchun biz bunga D variantini olganmiz. 21-savolda the passage is mainly concerned with. Quyidagi maqola o'sha sizga berilgan ma'lumot nima bilan aloqador yoki nima bilan bog'langan? Ya'ni undan nima xulosa qilishingiz mumkin? Ada aytayapti, the restoration work planned for the Taj Mahal. Bu xato gap, o'sha Taj Mahalni restoration qilish plani emas bu. Yoki steadily worsening condition of the Taj Mahal mausoleum, ya'ni mana shu bo'ladi. Ya'ni Taj Mahalning nimasi? Ahvolining yomonlashib borayotganiga bog'langan. Sizga shuni ma'lumotini beryapti-da. C variantda esa prevent robbery in the past, o'tmishdagi o'g'irlikni demak himoya qilish va o'shanga choralar ko'rish debdi. Mana measure taken, choralar umuman tekstimizda yo'q u matnda. Various kinds of industries in Taj Mahal area, Taj Mahal hududidagi demak turli industriyalar haqida, sanoatlar haqida, bu ham xato. To'g'ri javob B variant, ya'ni Taj Mahalning ahvoli yomonlashib borayotganligi haqida. Endi what is the closest meaning to the precious in the passage? Precious so'zini ma'nosi nima? Bizda valuable degani, precious degani qimmatbaho degani, qadri baland degani. Demak, mana bu yerda tekstimizda aytilgan, mana precious stones, ya'ni qimmatbaho toshlar, valuable stones bo'ladi-da bu. Shuning uchun to'g'ri javobimiz B variant bo'lar ekan. Keyingisida demak educationga oid matn berilgan. Kichkina matn bo'lgani bilan savollar ozgina murakkab bo'lishi mumkin, lekin uncha ham emas. Demak, 23-savol as stated in the passage, it's generally assumed that, ya'ni tekstdan biz nimani
o'zimizga olamiz. Ya'ni to'g'ri variantni topishingiz kerak bu holatda. To'g'ri variant C bo'lgan. Education means both learning and teaching. Ta'lim ham o'rganish, ham o'qitishni bildiradi. Bu bizda demak mana bu yerda kelgan birinchi gapimizda. Usually educational process involve not only learning but teaching as well. Nafaqat o'z ichiga learning, ya'ni o'rganishni oladi, balki teachingni ham oladi. Mana shu javob mana C variantimizda bor. Qolganlari demak to'g'ri kelmaydi. 24-savolimizda writer himself is fully convinced that true education, yozuvchini gapiga ko'ra to'g'ri ta'lim, qanaqa ta'lim? To'g'ri ta'lim. Bu yerda D bo'lgan, can be acquired without the help of teacher, ya'ni o'qituvchining yordamisiz olinadigan ta'lim. Bizda true education haqida gap bor. Mana bu yerda kelgan. Xo'p. Mana education can go on without any teaching. Mana ikkinchi takbir, uchinchi gap bo'lar ekanda. Uchinchi gap bo'lar ekan. As well-dan keyin mana there is however no logical connection in this case ikkinchi gap. Mana bu yerdan boshlanadi. Education can go on without any teaching. We can say it. It was a real education for someone to take a boat out on his own. Ya'ni teachingsiz, o'qitishsiz olingan, o'qitishsiz ham ta'lim olish mumkin deyapti. Ya'ni birov sizni o'qitmasangiz ham ta'lim olasiz va shuni biz deyapti real education deymiz deyapti. Haqiqiy ta'lim deb aytamiz deyapti. Va bizga bu true education bo'ladi va shunda to'g'ri javob D bo'ladi. 25-savolimizda writer seems to admit that the teacher may often make the process of learning, ya'ni yozuvchi tan oladiki, o'qituvchi tez-tez qanaqa demak jarayon qiladi deyapti sinfxonada. B variant bo'lgan quicker and more dependable, ya'ni tezkor va talabchanroq bo'ladi deyapti. Aynan mana shu gapimiz tekstimizda bor. Mana bu yerda kelgan. There are many forms of learning that go on without teaching, and educative learning doesn't mean that learning must take place in teaching situation. Hop, demak bu yerda mana rapidly so'zi bilan more reliably kelgan joyi bor. E'tibor bering, mana bu joyi bor. Demak, mana belgilab beraman. Aynan mana shu joy quicker bilan nimaga teng bo'ladi? More o'sha dependable ga sinonim so'z bo'ladi. Mana shu joyga qarab biz to'g'ri javobimizni B varianti bo'lamiz. Va 26-savolimizda what is the closest meaning to the logical in the passage? Tekstimizdagi logical so'zini sinonimi, ya'ni meaningi, ma'nosi nima? Practical amaliy, useful foydali, skillful mahoratli, understandable tushunsa bo'ladigan, tushunarli. To'g'ri javob D variant, ya'ni logic bu logika, tushunish. Understandable, ya'ni bu yerda mana bu yerda kelgan tekstingizda mana no logical connection in this case, ya'ni tushunish bilan bog'liq aloqasi yo'q deyapti. Logic aloqasi yo'q, understandable deb olasiz. Va biz oxirgi readingga yetib keldik. Bu ham kichkinagina tekst ekan. Demak 27-savol. Writer argues that the President Clinton's healthcare reform policy, ya'ni AQShdagi prezident Clintonni demak sog'liq bo'yicha nimasi policysi, ya'ni huquqi o'sha qonuni nima bo'lgan? Is bound to cause a great deal of unrest and discussion bo'lgan. Bu yerda to'g'ri javob C bo'lgan. Nima uchun? Ya'ni bu juda katta nimaga sabab bo'lgan? Bahs munozaralarga, noqulayliklarga sabab bo'lgan. O'zimman tekst tushunadigan bo'lsangiz, mana Amerikada demak national economy'si haqida gap ketganda sog'liq bo'yicha va attempt bo'lgan ekan, harakatlar bo'lgan ekan o'sha sog'liqlarni nima qilgan, mana explosive issues deyapti, e'tibor bering. Mana explosive issues degan o'sha boyagi so'zimizga sinonim bo'la oladi. Qaysi edi? Boyagi bahs munozara, discussionga sinonim bo'la oladi, muhokamalar desak bo'ladi mana shu joylarni. Mana prezident Clintonning sog'liq plani ham ekspertlar aytishicha, demak health insurance industryda juda ham shake up qilib o'rgan ekanda. Violently that it could shrink from about 500 to as few as to 10 companies costing thousands of jobs. Ya'ni umuman bu narsa biznesga ham nima qilgan ekan, o'zini ta'sirini o'tkazgan, nechadir minglab ishlar yo'qolgan deyapti, yo'q bo'lishiga sabab bo'lgan deyapti, thousands of jobs costingga to'g'ri kelgan deyapti-da. Umuman qolgan to'g'ri kelmaydi. Mana insurance sektorini boost qilish haqida gap yo'q bu yerda, ya'ni ko'tarish haqida yoki completely rejected by American Medical Association
Association degani bu yerda American Medical demak assotsiatsiyasi tomonidan reject atmen berilgan, ya'ni отказ qilingan deyilyapti. Bu ham to'g'ri kelmaydi. Ya'ni u discussionlarga sabab bo'lgan va unrest bu nima deydi? Bizga yoqmasa biron narsa unrest deymizda. Yoqimsiz munozaralarga sabab bo'lgan deyapti-da. Xo'p, keyingisi the passages mainly concerned with mana shu tekst nimaga aloqador yoki nima bilan bog'liq? Economic consequences new health care plan in the states, ya'ni Qo'shma Shtatlardagi yangi demak sog'lomlik plani va ekonomik natijalar, iqtisodiy natijalar, chunki biz boya aytdik-ku, bizneslarga ham ta'sir qilgan dedik mana. Business complained that new health coverage, ya'ni ular shikoyat qilgan sog'liq muammolaridan disastrous bo'lgan deyapti, juda ham xavfli deyapti. Million jobs will be lost as a consequence deyapti. Mana e'tibor bering. Natijada juda ham millionlab kasblar yo'qib ketadi deyapti. Mana shu joydan kelib chiqib biz demak D variantni olar ekanmiz. 29-savol. According to the passage, one of the major problems likely to result from the new healthcare plan is that. Tekstga ko'ra muammolardan eng muhimi nima? O'sha bizni sanab o'tildi-ku, nechtadir muammolar. Eng muhimi bizda B variant. Business will be badly affected by the healthcare fees demanded of them. Ya'ni boyagi prezidentning sog'liq bo'yicha nima deydi? Diskussiyalar va hokazolardagi narxlar qimmatlashib ketadi-da, sog'lomlik demak bo'yicha. Va ana shu narsa biznesga ta'sir qilgan. Affected, juda yomon ta'sir qilgan. Badly affected. Shunda biz B variantni olamiz. Qolgani to'g'ri kelmaydi, chunki competition musobaqa yaratdi. Ishsiz demak without work ular o'zlari demak nima qilgan? Ishsiz bir necha demak physicianslar topadi deyapti. A ham to'g'ri kelmaydi. Dda taxpayerlar will not be able to receive adequate medical care. Bu haqida ham gap yo'q. Bizda B variant bor. Ya'ni business bo'yicha juda yomon ta'sir o'tkazgan, mana shikoyat qilib chiqqan ular. Va shundan kelib chiqib, demak taxpayerlar ham worried about, tashvishga tushdi bundan deyapti, lekin boyagi qabul qilmaydi adequate demak mana bu narsa yo'q-da, medical care degan joyi yo'q tekstimizda. Shuning uchun biz buni B deb olamiz. Va 30-savolimizda endorse so'zi tekstda nima ma'noni bildirgan? Bu qo'llab-quvvatlash degani, tasdiqlash degani, support ma'nosini bildiradi. Demak, B variant bo'ladi. Tekstimizda mana bu yerda kelgan. Mana American Medical Association has so far sent signals and that it would endorse the plan. Ya'ni ular signal jo'natdi, qaysiki bu o'sha planni qo'llab-quvvatlash haqidagi deb aytilyapti. Shuning uchun to'g'ri javobimiz B variant bo'lyapti. Biz bu kabi testlarni Xudo xohlasa yana sizlar bilan bir necha bor tahlil qilib o'rganamiz. Bizni kuzatishda davom eting.